Xullas, qarindoshlar, kartoshkani kesib, shunday echkin qilib terib, ustiga sir solib, duxovkada bir ro pishirib olgandan keyin ichiga slivishni sir surtib, ichiga xohlagan narsalarni solib, shunday yopadigan bo'lsanglar, o'xsharmikan a? deb turib, imindan o'sha ishtahani juda ham qitiqlagan ovqatimizni boshladik. Ikkita kartoshka oldim. Nimadir yetishmayaptimi? Albatta, kartoshkalarni parre qilib to'g'rashga chin bozor do'konimizda sotilayotgan mindechkin teorkani olib, kartoshkani shunaqangi ekonom qilib o'tk'izdimki, bitta dona parregini orqasida turadigan bo'lsangiz, shunda ko'rinadigan darajada yupqa qilib kesib berdi-de. Aytgancha, bu teorkamiz durishlagan bo'ladi. Shunaqa bemalol yuvsanglar ham bo'ladi bunda. Ana undan keyin kartoshkalarni birinma-ketin chiroyli qilib terib chiqishni boshladim. Ana endi teorkamizda iminda mana shu narsalarni qo'ygan holatda kartoshkani ustiga bir pasta sirni tayyorgina teorkadan o'tkazib oldim. Eng qizig'i, sirdan oldin kartoshkalarni bir yog'lab olish kerak ekan qarindoshlar. Men yog'lamasdan turib sirni sovorinman deb. Sirni o'zini yog'i bo'ladi-yu. Xo'sh, 180 gradusda ozgina ko'proq turgani uchun shunaqa rangga kirib qopti endi. Nicho, yesa bo'ladi. Bundan ham battarlarini vaqti kelganda yeganmiz qarindoshlar. Chin bozor do'konimizdagi bu teorka to'g'ri ham beradi mana shunaqa qilib. Qarindoshingizni yana bir xatosi, xatoyimni sezgan bo'lsanglar, kommentariyada yozib ketinglar. Endi esa bodring bilan pomidorlarni solib, bilaman qarindoshlar, videoda avokado ham solgandim, menda yo'q edi o'sha narsa. Xo'sh qarindoshlar, ana endi eng asosiy degustation joyi. Mazasini uncha tushunmadim deb bitta tishlashdi. O'sha uchun yana bir marta yaxshilab tishlab oldim. Ikkinchi marta tishlaganimdan keyin mazasi prosta super bo'lganini his qildim, juda zo'r.